Assalomu alaykum hammaga, YouTube kanalidan tayyorlagan Kia Carnival avtomobilimizni bu okamlarda yo'l yoritish uchun muammo bo'lgan ekan. Ya'ni o'zini farasi vaqti yoritmayotgandilar. Chiroyli qilib berganlar. 3 134 aksiya bo'yicha bilet qo'yib berganmiz. Dvoynoy bilet bo'ldi. Yoritishini qaranglar. Yana bitta zo'r fishkasi bor. Sezotgan bo'lsangiz, yaqin orasida bitta palasa paydo bo'lib qo'ygan. Ya'ni pastida bitta dona palasa bor. U nima sababdan qildi? Okam uzoq yo'lni ko'p yurar ekanlar, keyin sal bosar ekanlar-da. Shuning uchun bitta biletni pastroq qildi, bitta biletni teparoq qildi. O'shanda 6 ta bilijning, 4 ta bilijning 4 ta dalniy bo'ldi. 3134 aksiyasi kim kerak bo'lsa, okalar telefon qo'ng'iroqlar, xudo xolis chiroyli qilib beramiz. Vaqti shokolad narxida bo'lib ketgan. Yorchini o'zingizlar baho berasizlar. Mana turishini qaranglar, jonon bo'lib turibdi mashina. Mash boshda kelganlarni videosini ololmadi-da yo'q-da. Biroz tugatgandan keyin bizga 12 yil ulgur berishimiz kerak edi, undirolmay qoldi, ertaga olib ketadigan bo'ldilar. Nozati o'kala yoritish bo'yicha yorib-yoradigan bilet bor. Kimga professional bilet kerak bo'lsa, idealni nastroyka kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'ng'irasida hozirgi kunda 3134 aksiya bo'ylab qo'yib beramiz.